assalomu alaykum sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi semittiruvchi soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar og'doq' psoriaz kasalliklari jinsiy urolog ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalari mavjud adreslarimiz moskva metro avtozavodskay sankt peterburg Sennoy plos o'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz rossiyani moskva sankt peterburg bo'ylab metro metrolar ichida 1 soatda boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz bemalol sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring assalomu alaykum putinga raqib bo'lishni istagan rus qo'mondoni qamaldi moskva shahar sudidan olinmagan donetsk sobiq mudofaa vaziri igor Girkinka internetda ekstremizmga da'vat qilganligi aybdor deb topilib 4 yilga umumiy rejimdagi koloniyaga hukm qilindi bundan tashqari unga veb saytlar va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini boshqarish taqiqlandi dastlab prokuror girkinni 4 yil 11 bir oy umumiy rejimdagi koloniyaga hukm qilishni so'ragan girkinga nisbatan jinoiy ish ikki ming yigirma uchinchi yil o'n sakkizinchi iyulda ochilgan va uch kundan keyin u moskvada hibsga olingan jinoiy ish ikki ming yigirma uchinchi yil may oxirida rossiya federatsiyasi tomonidan aneksiya qilingan krimni topshirishga tayyorgarlik ko'rilayotganini hamda bir yuz beshinchi va bir yuz havo desant polklarining safarbar etilgan askarlarning oilalari zarur to'lovlarni olmagan haqidagi telegram kanalida e'lon qilingan ikkita post haqida edi girkin ekstremistik faoliyatga chaqirishda ayblangan sud yopiq eshiklar ortida o'tgan qayd etish joizki rossiyaning ukrainaga to'liq miqyosli qurol bostirib kirish boshlangandan beri igor girkin muntazam ravishda urushning borishini sharhlab turgan va ko'pincha rossiya rahbariyatining harakatlarini tanqid qilgan